Aytganimdek, Ibn Sino Stroy Martda shunday ro'parasi joylashgan 3 ta yonma-yon uyimizdan o'rtadagi sotilib ketdi. Bunisi tayyor. Birinchisi, xudo xolisa, bir oy ichida bitadi. Kechasi ham bemalol kelaversanglar bo'ladi. Ya'ni kunduz vaqtinglar bo'lmasa, любой payt ko'rsatamiz uyimizni. 2 sotuv maydonga ega, общий xonalar soni 6 ta, yashil hudud, sanuzol, yozgi oshxonalari bor. Hop, qisqacha ishlarini ko'rsataman. Remontlarni zo'r qilganlar okamgilar. Отопление ishlab turibdi. Uyimizda issiqqina. Kirishimizda hol qismi, bu yerda razdvojniy oynali eshik bilan oshxona qismi kirib ketsalar bo'ladi. Texnikalar ham qo'yilgan. Podvalimiz 60% podval, kotelniy va hol qismi joylashgan. To'g'rida kattagina zal. Mana. Общий sanuzol, katta sanuzol tashlangan birinchi etajiga. Bu yerda spalniy xonasi. To'pli pol radiatorlar qo'yilgan. Tepada общий xonalar soni 4 ta, 2 ta sanuzol bo'lyapti. Uyimizning hozirda yangi narxi 195 ming. Ozgina o'tib beraman deyaptilar. O'rtadagilar уже sekin mebellar qo'yishyapti. Kelinglar, kechasi bo'lsa ham bemalol ko'rsatamiz. Bizdan kuzatishga davom etib e'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.